azizlar eslatib o'tishdi işte, man o'zimga lozim deb bilardim ertaga inshaalloh arafami ertaga arafa azizlar ertaga arafa bo'lsa mana indinga hayita xudo xohlasa bitta narsani eslatib qo'yay ertaga agar biz arafa kuni xudo uchun ro'za tutadigan bo'lsak o'zi asli zulhijjani hijjani o'n kunligida ro'za tutsa nihoyatda fazilatli payg'ambar alayhissalom bu zul avvalgi o'n kunligida doim ro'za tutganlar hech ham tark qilmagan ekanlar mana bugun o'sha zulhijjani sakkizinchi kunida turibmiz sakkiz kun o'tib ketdi o'zi to'qqiz arafa o'n hayit bo'ladi ertaga mana xudo xohlasa to'qqizinchi zul hijja ya'ni arafa kuni kim xudo uchun ertaga ro'za tutadigan bo'lsa payg'ambar alayhissalom aytganlar kim arafa kuni ro'za tutsa bir yil avvalgi va bir yil keyingi gunohlari kechirilishini umid qilaman deganlar rasululloh azizlar shu fazilatga kim qiziqmaydi kerakmi qancha gunohimiz bor o'ylanglar qancha namozlar qilyapmiz qancha qancha birovni dilini og'rityapmiz bandamiz hammamizni ham gunohlarimiz bor gunohlarni kechirishini kim xohlamaydi qaysi banda xohlamaydi xudoga e, suyukli banda bo'lishlikni xudoga yaqin bo'lishlikni kim xohlamaydi hammamiz xohlaymiz mana tayyor imkoniyat azizlar ertaga xudo xohlasa xudo deb ertalabda mana ozonni nechida aytyapti bomdodni ozoni uchu o'n besha uchu o'nmi shu uchu o'ngacha og'zini bekitib olsalan bo'ldi ha endi besh o'n minut nimasini olaverasizlar haligi hisobien chiqaveradi endi uchu nol nolda boring yana uchu nol nolda og'izni bekitaylik shomga ozon aytish bilan ham shomni ozoni tugashini kutmas kutmanglar mayli halii chanqab kelsalang shom ozonni aytish bilan ham darrov og'izni ochib olsalar mana bir kun nima degan kun xudo xohlasa ozgina sabr qilamiz o'tib ketadi ertaga inshaalloh shunaqangi muborak barakotli kun ana endi indinga xudo xohlasa hayit bayram